Jo'ra, men hozir kelaman. Nera? Bitta qiz boshini yoniga olib keling. Sheracha keldim. Bachan kvartirasiga ham bir kirib chiqay. Bir oydan men uyga bormaydi. Bir ko'raman bachamni ham sog'indim. Ye. To'xta, to'xta jiyan, to'xta. To'xta, qo'rqma, yutma, yutma bacham, yutma. Yutma oshqozon kasal bo'ladi. Ye, kvartirani nos chakasizlarmisizlar? Yutma, yutma, qo'lma tufla bacham. Menga qarasan, Rahim o'g'litingmi? Ava. Men hozir Rahimga telefon qilib aytaman. Bachang kvartirada nos chakib o'tiribdi Cho'lan deyman. uzatadilar keyin dadam aytmagan aka, iltimos aytmagin-da. Murod qani? Murod darsga ketdi. Men Rahimga aytaman nos ham chakib o'tiradi. To'g'risini aytaman. Beraka. Ana, bitta qizcha yoniga uchrashuvga ketdi. Telefon et. O, ayt. Hay, Rahim Baba, da mana aytmadim. Rahim. Qayerdasan? Aytdim-ku, qizcha bilan aylanishga ketdim. Ikkita qiz chaqirantim, kelsang agar. Shunga. Seryoz. Ava. Hozir 2 minutda boraman. Hammacha. Dada? Ha? Sen nos chakib bo'ldingmi? Dada! Dada! Chakib bo'ldingmi? Kechir jo'ra, kazyollik yetmasa meni ham dadam shunday uritdi.